Gazelcha akalar, mana shu videoni bitta ko'ringlar, keyin men sizlarga to'liq ma'lumot beraman. Xo'p, hozir siz ko'rgan motor Kia Carnival'ni 6 silindrli 207 ob'yomdagi motori, 207 litr va 6 silindr. Xo'p, ushbu motor benzin motor, ustanovkadan keyin propanni, metanni o'zingiz o'tkazib olsangiz bo'laveradi gazga. Xo'p, gaz rasxodiga keladigan bo'lsak, gaz rasxodi gazelni o'zini zavodskiy plitka motori, injektor motori bilan bir xil rasxod qiladi, lekin tortishi, quvvati ancha samarali. Xo'p, gazel shopiriladi, bu yuragidagi eng qiyin dardi va shu o'zini motorini suv qaynab ketishi, torta olmasligi, motorda qizib ketishi. Xo'p, o'zini motori ham yaxshi. Qachonki 1,5-2 tonna, 2,5 tonna yuk yuklaganda o'zini motori ham qiynalmaydi. Lekin biz ko'pincha o'zimiz kamida 3 tonna, 4 tonna yuklaymiz. Endi iloji yo'q. Buni ko'p yuklamasangiz bo'lmaydi. Xo'p, gazelda o'zini zavodskiy motori o'zini gabaritiga nisbatan slabiyroq, o'zini gavdasiga nisbatan zaifroq ishlab chiqarilgan. Shuni hisobiga olib, xo'p, usta bilan kelishgan holatda zapchast topiladigan, remont qilsa bo'ladigan motorlardan mana shu Kia Carnival. Ushbu motor hozirgi kunda o'rnatib bergan shofyorlarimiz 4,5-5 tonna, 4 tonna, 5 tonna orasida yuklab 4-5 skorostda yurishibdi o'zimiz местный yo'llarda. Xo'p, uni ustanovka jarayoni karovka bilan qo'yiladi. Kardan o'zgaradi, gulishtir o'zgaradi, radiator o'zgaradi, skorricha o'zgaradi, gaz pedal o'zgaradi, vozdux o'zgaradi и полный avtomobil elektronika sohasi boshqatdan montaj bo'ladi и miya o'rnatib programma qilinadi. Bugungi kunda ushbu motorni o'rnatish va ustanovka yurgizib chiqishi barcha rasxodlar bilan, barcha xarajatlar bilan avtomobil yurib chiqish holati hozirgi kunda 2,5 ming atrofida bityapti. Xo'p, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bo'lasa zo'r ishlashlari. Bunga o'sha motor, korobka, radiator, kompyuterlarga almashtirdik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Chiroyli qilib ishlayib beramiz.